Barchaga salom do'stlar. Bu she'rimiz barcha larzaga solayotgan, odamlarni qo'rqitayotgan koronavirus haqida bo'ladi. She'rimiz yoqsa, like bosib, qo'llab-quvvatlang. Qani unda boshladik. Qiziq qisiq soni ko'p, Xitoylar tinch yurmadi. Internetda xabarlar tez tarqalib turmadi. Nima emish ajabu, virus chiqdi Xitoydan. Xitoylar yemaganda sumalak u shirmoydan. Ular yegan ilonni, qurt qumursqa chayonni, xullas tinch qo'yishmagan, qimirlagan har jonni. Virus nomi korona, tojga o'xshab ketarmish, havodan o yetaldan, tez bizga ham yetarmish. 150 mamlakat, zir titradi virusdan, virus chetlab o'tmabdi, qozoq qirg'iz varustan. Chegaralar yopildi, oldi berdi to'xtadi, xalq tilida vahima, bu vaboga o'xshadi. Iqtisodchi bu holni, foyda ko'zlab qildi der, siyosatchi Xitoyni, barin boshdan bildi der. Xullas har kim o'zicha talqin qilar tinmasdan suhbatlar shu haqida mohiyatin bilmasdan. Birov deydi bu virus kofirlarga kelibdi. Xitoyliklar islomni darhol qabul qilibdi. Birov deydi sira ham xavfli emasmish virus. Issiq choydan ichsangiz virus bo'ladi minus. Kimdir deydi bolalar virusga chalinmasmish. Qarilarga qirg'in bu deya qiladi mishmish. Televizor, radyoda, gazetada shu mavzu, hatto darslar shu haqda jonga tegdi shu mavzu. 40 yil qirg'in kelsa ham, ajal ular jonimiz, Allohga tavakkaldir, but bilsin iymonimiz. Shovshuvlarga qarata, ayting alhamdulillah, bizni qillab quvvatlar, saqlar birgina Alloh. Shukur qiling kelmadi, hali hech oxir zamon, sog' salomat jonimiz, tinch totuv O'zbekiston. Azizlarim, sher sizlarga yoqqan bo'lsa, YouTube kanalimiz bo'lmish Shahriyor Vlogs kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Like bosib, o'z fikrlaringizni qoldiring. Videomiz keng tarqalishi uchun yaqinlaringizga ham ulashishni unutmaysiz degan umiddaman. O'zingizni asrang va maska taqib yurishni unutmang.